اتلوا كتاب الله في أفيائه شمس الفلاح منيرة دنياك تسمو بروحك للثريا ترتجي أعلى المراتب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله تعالى حمد سنة لربولسن پیغمبر محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم جا درود و صلوات لربولسن. من الحمد لله الله تعالى نين فضل و مرحمت إلى رمضان نين 7-nchi kuniga ham yetib keldik. Alloh taolo siz u bizga bu kunning fazli va marhamatidan musharraf qilsin. Qarzdorlarga mana shu Ramazonning o'zida najot bersin. Befarzandlarga Allohim shirindan shakar farzandlar ato qilsin. Mushkuli borlarni Robbim mushkulini osongina hal qilib bersin. Muzofirda yurganlarni esa Allohim o'zi o'z panohiga olsin. Keling azizlar, duo qilaylik. Bu Ramazon oyi duolar ijobat bo'ladigan muborak oydir. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allohim, men nafsimga ko'p zulm qildim. Gunohlarimni faqat sengina mag'firat qilasan. Meni o'z huzuringdan bo'lgan mag'firat ila mag'firat qilgin va menga rahm qilgin. Zotan sen o'zing g'afursan. Rahim san Robbim. Allohim, hamma gunohlarimni, kichigini ham, kattasini ham, avvalgilarini ham, keyingilarini ham, oshkorasini ham, mahfisini ham mag'firat qilgin Robbim. Allohim, meni qor, muz va muzdek suv bilan poklagin. Allohim, meni gunoh va xatolardan oppoq kiyim kirdan tozalangandek poklagin Robbim. Robbim, meni kechir va tavbamni qabul et. Albatta sen tavbalarni qabul qilguvchi va rahmli bo'lgan zotsan. Allohim, bizning tirik-yu o'liklarimizni, katta-yu kichiklarimizni, erkak-yu ayollarimizni hamda hozir-u g'oyiblarimizni gunohlarini mag'firat etgin. Ey Allohim, agar bizdan birortamizni hayotda yashatadigan bo'lsang, bizni iymonda yashatgin. Jonini oladigan bo'lsang, islomda jonini olgin. Ey Allohim, buning ajr va savobidan bizni mahrum aylama va uning ortidan bizni o'zing adashtirmagin Robbim. Ey Robbim, gunohlarim va xatolarimni kechir. Ey Robbim, meni ishlarimni faol qil, isloh et va xulq amallarimni yaxshisiga hidoyat qilgin. Sendan o'zgasi ishlarning yaxshisiga hidoyat qilib, yomonidan burolmaydi. Ishlarimga rivoj bergin, ishlarimni barakasini bergin Robbim. Ya Arhamar Rohimin. Amin, amin, amin.